Meni qishlog'im va u yerdagi qishdagi ahvol qanaqa bo'lishini o'zim yaxshi bilaman, ko'zim bilan ko'rganman va ko'ryapman. Shuning uchun bir she'r yozganman. Poytaxtda kichkina odamman axir, undan u yog'ini ko'rolmam, ona. Ko'p narsaga ko'zim, qo'lim yetmaydi, qishloqqa gaz tortib berolmam, ona. Gaz u yoqda tursin, ko'miring ham yo'q. Qo'llaring qavarib, qaqshab ketdilar. Qo'lingdan tutganu mening qo'lim emas, qo'lingdan tutganu tezak tappilar. Yorishga o'tin yo'q ota dashtimda, tappilar yopadi opa singillar. Onamga men emas ko'proq mehribon sutidan tezagi qimmat sigirlar. Gazingdan bermaysan, lek vatan, seni bolamning ko'z qoshi kabi sevaman. Gaz koni yonida tezak terguvchi onamning bardoshi kabi sevaman. Esot Hamroh, 2022.